Assalomu alaykum. Bu bizning kesak topdi qishlog'imiz. Hammaga mashhur ma'lum qishloq. Bu esa do'stim Shahboz. Nuqul qovun tushirib yuradi ya. Bu do'stim Humoyun. Qishlog'imizning polvoni. Bu esa men. Mana har doimgidek uchrashuvga kech qolyapman. Nimaki ishni bilmayman. Har doimgidek. Assalomu alaykum. Bu menman. Masturaxon, bilasizmi, uyimizdagilar sizikiga o'tishmoqchi etdi. Voy, men bu yil o'qishga kirdim. O'qishga ketaman. Poytaxtga. Poytaxtga ketasizmi? Ey yor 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 me, ko'zlari xumor me, bunchalar aldading mana. Baqiru, Mastura degan qizni uyqatdi. Kim? Masturani uyqatdi. Aka qarang, Masturani to'g'ri yurasiz, chapga tepaga chiqasiz, ikkinchi darvoza. Qara aldamayapsanmi? Yo'q, akajon, rostdan hech kim aldamayman, aka, sog' bo'l aka. Qazlashdim. Yo'q, rosta. Yaxshi. Unda uydagilarim uyingizga boraversa bo'larkanda. Boringlar.